Buni qarang, to'lib ketdi, ustoz. Ustoz. Chotki. Zo'r. Buni qarang chiqishini, subhanalloh. O't, arpa, kepak, oltin gurgut, vitamin hammasi ichida ustoz. Gap yo'q. Motor vobshe qizigan yo'q ustoz. Motor холодный. Reduktor vobshe sovuq. Isigani ham yo'q. Isigani unchalik emas. Bu yoq umuman sig'i yo'q. Mana yerda endi isiyapti. Mana chotki. Mana ustoz. Foydalanyapman. Qarang. Chiqarib qo'ydik mana chotki. Ha, pichanni. Mana ustoz qotib chotki bo'ldi, mashalloh, qarang. Buning ichida hozir o't, beda, keyin shu kuchta shu arpa, oltin gurgut, mollarga oltin gurgut, 3 qoshiqcha osh qoshiq sovordim, oltin gurgut, makkayi, bug'doy, arpa, hammasi bor ustoz. O't. Vashshi subhanalloh, vashshi shikarni chiqdi ustoz. Origirovkani tushirib qo'yibman, kichkina ham mayda ham katta qilyapti.